355-bob. Yerlik odamning chetdan kelganga mol sotib berishi, karvondagilarni bozorga yetib kelmasdan to'sib chiqishi, birodarlari savdosini buzib, o'z molini sotishi va o'zi qaytmay yoki izn bermay turib, birodari sovchi bo'lgan ayolga sovchi yuborishning haromligi haqida. 1775-hadis. Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yerlik odamning chetdan kelganga mol sotib berishidan qaytardilar. Garchi o'sha yerlik ota-ona bir inisi bo'lsa ham, dedilar. Muttafaqun alayh. 1776-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam savdo moli bozorga tushirilmaguncha uni to'sib chiqmanglar deb aytdilar. Muttafaqun alayh. 1777-hadis. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam karvondagilarni bozorga yetib kelmasdan to'sib chiqmanglar. Yerlik odam chetdan kelganga mol sotib bermaydi, dedilar. Men Ibn Abbosga, u zotning yerlik odam chetdan kelganga mol sotib bermaydi deganlari nimasi, dedim. Unga dallol bo'lmaydi, dedi. Muttafaqun alayh. Izoh: Islomda bozorga sotish uchun mol olib kelganlarni u yerga kiritmasdan ularning mollarini ulgurji sotib olishdan qaytarilgan. Bundan maqsad molning xalqqa arzon narxda yetib borishini ta'minlash hamda mol keltirgan kishining bozordagi narxni bilmay arzon sotib aldanib qolishiga yo'l qo'ymaslikdir. Natijada puldorlar molning hammasini arzon narxga olib qo'yib, keyin uni xalqqa istagan narxda sotishlarining oldi olinadi. Chunki ko'pincha olib sotarlar va shu kabilar molni arzon sotib olish ilinjida mol olib kelganlarni ular hali bozorga yetib kelmasdan to'xtatib, ular bozordagi narxni bilmay turganidan foydalanib, mollarini ulgurji sotib olishga harakat qilishadi. Buning natijasida molning egasi zarar ko'rib qolishi mumkin bo'lgani uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam bundan qaytarganlar. 1778-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yerlik odamning chetdan kelganga sotib berishidan qaytardilar. Najish qilmanglar. Kishi birodarining savdosi ustiga savdo qilmaydi. Uning sovchiligi ustiga sovchi qo'ymaydi va ayol o'z dugonasining idishdagini ag'darib olish uchun uning talog'ini so'ramaydi. Boshqa rivoyatda karvondagilarni bozorga yetib kelmasdan to'sib chiqishdan, yerlik odam chetdan kelganga mol sotib berishidan, xotin kundoshini talog'i berilishini shart qilishi, birodari savdosi ustiga savdolashishdan hamda najishdan va sog'iladigan hayvonni bir necha kun sog'masdan sutini ko'paytirib sotishdan man qildilar. Muttafaqun alayh. Izoh: najish so'zi lug'atda qo'zg'atish, avrash, shirib ko'rsatish ma'nosini anglatadi. Savdoda esa boshqalarni qiziqtirish uchun molni baland bahoga savdolashishdir. Bunda xaridor bo'lib ko'rinayotgan shaxs sotuvchi bilan kelishib olgan bo'ladi. Molni maqtab baland narxga savdolashadi. Ularning qizg'in savdosini ko'rgan boshqa kishilar ham molni o'sha narxga sotib ola boshlaydilar. Bu ish qat'iyan mumkin emas. Bu tarzda topilgan mablag' harom bo'ladi. Dugonasining idishidagini ag'darib olish deganda eriga yolg'iz xotin bo'lib, nafaqaning faqat o'ziga bo'lishi uchun eridan kundoshini taloq qilishni so'rash tushuniladi. 1779-hadis. Ibn Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ba'zilaringiz savdosi ustiga savdo qilmasin. Birodari sovchi bo'lgan ayolga sovchi yubormasin. Lekin o'zi izn bersa, unda joiz, dedilar. Muttafaqun alayh. Bu lafz Muslimniki. 1780-hadis. Uqba ibn Omir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mo'min mo'minning birodaridir. Mo'min kishiga birodari savdosi ustiga savdo qilishi halol emas.
Birodari sovchi bo'lgan xotinga toyinki o'zi tark qilmaguncha sovchi yubormasin, dedilar. Imom Muslim rivoyati.